Bismillahirrahmanirrahim. Dünyada baxtli hayot kechirish, oxiratda esa jannatga yetish, Alloh subhanahu va taoloning jamolini, didorini ko'rishlik har bitta musulmonning asosiy maqsadi hisoblanadi. Endi bu maqsadga yetishlik uchun biz ana shu Robbimiz subhanahu va taoloni tanishimiz kerak. U zotni buyruqlarini o'rganib amal qilishimiz kerak. Alloh azza va jalla Qur'onda marhamat qiladi, astagfirullah. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Men cinlarını ham, insanlarını ham, fakat menge ibadet kılıçları üçün yarattım deydi. Abdullah ibn Abbas mana şu ayetini tafsir edaytadı. Yani ibadet üçün yarattım degeni, fakat meni tanışları üçün güne yarattım manasını anglatadı. Bu Abdullah ibn Abbas'ını bergen tafsiri. İbadette, buradalar, doğru buluşu üçün dinimiz o'rganishimiz kerak bo'ladi. Alloh taologa ibodat qilishning asl mohiyati ham, uzotni tanishni asosi ham aqoid ilmida bayon qilinishganligi bois, mana shu aqoid ilmi, aqida ilmi ilmlarning eng sharaflisi va eng asosiysi hisoblanadi. Aqida ilmi dinning asli bo'ladi. Qisqacha qilib aytganda aqida musulmon odam nimalarga ishonishligi kerak, nimaga e'tiqod qilishligi kerak, shuni ta'limini beradigan ilm bo'ladi. Mana endi aqoid ilmining, endi aqoid deganda aqidani tushunasizlar. Aqoid ilmining lug'aviy va istilohiy ma'nolari. Aqoid so'zi lug'atda ishonib bog'langan narsalar ma'nosini anglatadi. Bundan shunday xulosa kelib chiqadi. Aqli raso, balog'atga yetgan har bitta banda qalbini unga mustahkam bog'lashi lozim bo'lgan shar'iy e'tiqodiy hukmlar ko'zda tutilgan. Ya'ni aqli joyida balog'atga yetgan musulmon qalbini nimalarga bog'lashligi kerak? Qalbi bilan nimalarga ishonishligi kerak? Nimaga e'tiqod qilishligi kerak? Shu narsani o'rgatadigan ilm aqoid ilmi deyiladi, aqida ilmi deyiladi. Demak, shar'iy hukmlar ular ikkiga bo'linadi. Bu e'tiqodiy hukmlar, amaliy hukmlar. E'tiqodiy hukmlar deganda nima tushunamiz? Faqat ishonishimizga taalluqli bo'lgan shar'iy hukmlar. Allohni borligiga ishonishimiz kerak, ishonamiz. Jannat, do'zax, qiyomat, tarozi, hisob-kitob. Biz bunga ishonishligimiz shart. Bu shar'iy hukm. Shuni qabul qilsak, demak, e'tiqodiy hukmda to'g'ri bo'ldik. Endi amaliy hukm nima desa, shu ishongan narsalaringizdan kelib chiqqan holatda shariat sizga qilishingiz kerak bo'lgan, sizga buyurilgan amallar. Namoz, roza, zakot, haj. Demak, e'tiqodiy hukmlar hamda amaliy hukmlar. Istilohda esa aqoid ilmiga shunday ta'rif berilgan. Dirosatul ahkamil i'tiqodiyya fi shariatil islomiyya. Nima u? Islom shariatidagi e'tiqodiy hukmlarni o'rganish aqoid deyiladi. Birodarlar, bu aqida ilmi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrida bo'lmagan. Demak, bidat. Demek bidat. Mazhaban bo'lmagan payg'ambarimiz davrida. Demek bidat. To'ppa to'g'ri. Bidat degani keyin paydo bo'lgan yangilik. Payg'ambarimiz davrida bo'lmagan kinasa bidat, to'g'ri. Faqat bidatni yaxshisi bor, yomoni bor. Shariat ramkasidan chiqmagan yangilikki musulmonlarga foydasi bor. Bu yaxshi bidat deyiladi. Mazhab ana shu yaxshi bidatlardan. Mazhab kitobi sunnatga asoslangan, kitobi sunnat bergan ramkadan chiqmagan, balki mana shu kitobi sunnatni tushunishimiz, o'rganishimiz uchun tuzilgan maktab.